Ana bu sparklardan maramat. Obnaçılar spark. Motor holatı. Motor holatı zor. Yok yemeydi. Motor rasxoti bormi yo'qmi aka? Rasxoti xadavoylarchi. Xadavoylari zo'r. Gazi nima aka? Metan a? Metan 4-chi pokoleniya ekan. Spark. Balon holati mana radnoy diskasi bilan. Balon holati zo'r. Mana ko'rasizlar aziz obunachilar. Mana bu holati, mana salon holati. Poliklari bor, shixol qilingan. Shixol qilingan. Kraska joyi bormi? Metan nechtalik? 65 talik ekan metan. Qayer bo'lgan? Oldi eshigi. Kapot bor. Pitno ya? Pitno bor ekan. Zomlaştılar, köresler. Yeni netçi bu ne erken? Önü çeken, ne şimdi sen hepsiler? 6500? 6300, keliştiri beresi yana. Metan gazları 4. pakalı ne erken? Bana köresler, nomelleriz. Çok san yetilik. Hozir rasmiy nomerini aytib olasizlar. 287 57 87. Obnachilar telefon qilasizlar, mana Spark radnoy petnosi bor. Mana Sparklardan 2012-yil. Motor holati yaxshimi aka? Yo'q yemaydimi? 2012-yil. Balon holati. Metan mı aka? Balon holati. İkide balon olduğunu yangi beradilar. Mexanika. Shixollari bor mana. Kraslar, zomnachilar. Mana orqalarini qaranglar, tuning qilingan mashincha. Vaqti zir. Tanovkalari bor orqasiga. Mana metan chasi necha chalik bu? 30 chalik metani bor ekan. Vikur variant. 2012-yil vikur variant bor. Narxi necha pul deyapsiz aka? Narxi 5800. 5800 deyaptilar, ana kelishtirib beraman deyaptilar ana akam. Spark holati zo'r. Kraska joylari bormi? Qayerlarga kraska bo'lgan aka? Neşte detal? Şahs foy. 60 foy iz bor iken, kraska joy. Ve kubka ne şpil kadar esek o? 7000. 7000, 3'den ne şpil seyret? 2.5000. 2.5000. Hop, nomerleri zaka? Sadaşlar. 97'lik. Sadaşlar. 287. Sadaşlar. 57. Sadaşlar. 87. Tiko yangi turibdi. Mashina radnoy, bitta orqa bagajı bo'lgan ekan, motor ochilmagan, mana ko'rasizlar. Mana bu stoykalari ham bir xil turibdi. Sassiyanasi zo'r. Mana dehqonni o'zini uyiga kelganmiz, mana ko'rasizlar. Mana kar metal diskalari, mana balonli holati, mana kar metal diskasi bilan original diskalari, salon holati mana ko'rasiz. Вообще зөл түрүптү, вообще чётки. Машина бензинге газдамас. Машина бензинде. Руллар мана. Спортивный руллар койган. Расход жок машинага мана. Орка багажлары. Мана магнитофонлары бар экен, мана запаскалары. Магнитофон. Орка станировка. Йили нечи буна ака? 2000-чи йил. Neç pul soruyorsunuz? Neç pul? 3.5 diye yapıyoruz. Geliştirip veriyoruz bana. Telefon numaralar bu ama.
Neçi nomerleriz? 97'lik 921 23 21 pultları ham bor ekan mana. Magicar pultları ham bor. Telefon qilasizlar. Zobnachilar tikolardan ko'rasizlar. Radnoy. Mana bir xil turibdi oli, turgan mashina. Aka motorlarga xarajat yo'qmi, yo'q yemaydimi? Mana faro radnoy kraska bo'lgan joylari bormi aka? Balon holatda. Bitta kapot ekan, kraska bo'lgan joylaridan. Boshqasi radnoy hamma joylari. Mana salon holati. Mana mexanika. Aka benzindami, gazdami? Benzinda ekan. Yili necha aka? 2001. 2001-yil. Qancha yurgan bu aka? 80 ta. Nech pul qilib berasiz aka buni? Oxiri nech pul? Biron kishi narxladimi? 3000 kelishtirib beramiz deyaptilar. Telefonlar aka? 90'lıymi? 90'lı 655 09 05. Telefon klasılar bana körestiler.